Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari. Bugun 2021-yilning 22-noyabr sanasi, soat 6:45. Alloh nasib qilib, bugungi tongdan qilayotgan ishimiz o'sha bundan 2 kun oldin sizlarga biogumusni elash ishlarini olib borayotganim haqida video qilgan edim. Bizda shunday hodisa bo'ldiki, mana biogumuslarimizni hali qoplamasimizdan turib, bizning mijozlarimiz qo'ng'iroq qilishni boshlashdi va buyurtmalarini berishni boshlashdi. Biz hozir esa o'zimizning viloyatimizga, Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumaniga Shuhrat akamning xonadonlariga 800 kg biogumusni yuklamoqdamiz. Mana ko'rib turibsiz, Damas rusumli avtomobilga 800 kg biogumusni yukladik. Mana biogumusimizni xaridorlari mana Shuhrat aka Jarqo'rg'on tumanidan tashrif buyuribdilar. Shuhrat aka, agar YouTube'ga gapirayotgan, gapirmoqchi bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa, bemalol bildirishingiz mumkin fikrlaringizni. Biogumus juda foydali narsa. Buni olgan baraka topadi. Dehqonchilimiz qachongacha tabiiy bo'lgan narsalarga zo'r qilib turganda mana shunday narsalarga erishdik. Bu narsaning foydasi juda katta. Bundan olib foydalaning, ro'zg'aringiz barakali but bo'ladi. Hosil 100% olasiz inshaalloh. Rahmat sizlarga ham kelgan tashriflaringiz uchun rahmat. Bizga shuncha kun yo'l bosib, taxminan oramizda qancha masofa bor? 90 km. 90 km, 100 km joydan kelib, bizni biogumusimizni xarid qilish uchun kelishibdi. Alloh dehqonchiliklariga baraka bersin. Kanalimiz a'zolari, kanalimizdan uzoqlashmanglar. Videoyimiz keng tarqalishi uchun, kimdir o'ziga foydali ma'lumot olishi uchun kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.